Mana hamma so'ragan oddiygina воздушка lardan. Bittasi 5,5, bittasi 6,35 kalibrdagi 3 xil variantdagi. Hudson 95, 125, 135 modellari. Bularda eng zo'r narsalari mana shu поршень, ichidagi manjet, buni kuchi, отдача si. Bunda uncha-muncha optika ichida bera olmaydi. Bunga alohida гранированный optikalardan bittasini qo'ymasangiz, boshqa optikalarni rasosini chiqarib yuboradi. Eng zo'r narsalasi ota suv. Mana bu yerda предохранитель turadi. Bosmaguningizcha ot. Endi bularga bitta narsani aytishimiz mumkin. Bularga ham alohida ovchilik guvohnomasi kerak. Ichki ishlardan ruxsatnoma shart. Narxlariga keladigan bo'lsa, 135 modelimiz 4 million 200, albatta kelishtiramiz. 125 3 million 300. Так, 95 modelimiz 3 million bo'lyapti. Kimga kerak bo'lsa, Mergan do'konga kelaverasizlar, aka ukalar sizlarni kutib oladi.